Inna lillahi va inna ilayhi raji'un. Bugun bizni bir olimimiz, taqvodor bir zot, ayniqsa hilm sifati bilan, halimlik bilan ziynatlangan rakaat masjidimizni imomi Rabbim qul domlamiz Allohga riovat qildilar. Biz u kishiga muborak bo'lsin deymiz. Nega? Bilasizmi? Toshkentdan uchayaptilar. Toshkentdan o'sha tayyorada samolyotdalar uxlayaptilar. Shu uxlaganida Alloh taolo ketyaptilar. Yonlarida rafiqalari, yonlarida Hazratimiz Eshanbomiz ham ahli ayollari. Bular ham bilmayaptilar. Qarayaptilar, domlamiz uyqudalar. Uyquda deyaptilar va Madinaga kelganlaridan keyin uyg'otyaptilar. Endi turaylik, yo'q domlamiz uyquda cho'kib qoldilar. Mana shundan Allohga ketdilar. Ulamolar aytadilar, agar bandani qo'lidan kelsa, dunyoda yashashni o'zi agar tanlab bir joyni ixtiyor qilsa, yashash uchun eng go'zal joy, eng afzal joy bu Makka dedilar. Ammo o'lim uchun eng afzal joy Madina dedilar. Men o'zi domlamni taqvosiga juda ham o'zim havas qilardim, ilmiga havas qilardim. Yuzidagi nurni ko'rib shunaqangi sevinardim. Aynan bizga, mana Abdulloh Xorimga o kishi xos shogird. O'sha domlaliga qaramay ilmni o'sha bizga Misrga borib, Eshanbolarimiz o'sha praktikalariga borganlarida bizda aynan karantinda Alloh taolodan bo'lib Allohning lutfi bo'lganda qolib ketdilar. 5-6 oygamidi? 3-4 oyga. 3 oyga qoldilarda o'sha karantin kunlarida uydan chiqmasdan mana shu qorilar borib harfma-harf Rasululloh alayhisolatu vasallamning qiroatlarini o'rgandilar. Alloh qabul aylasin. Alloh taolo u kishiga baqiyni muborak aylasin. Chunki payg'ambar alayhisolatu vasallam aytadilarki, "Man istata'a an yamuta fil madinati falyamut" dedilar. Kim agar qo'lidan kelsa, qodir bo'lsa, Madinada o'lsin dedilar.